Assalomu alaykum, akalar, chorva ishqibozlari. Mana sotilgan joydan mana shu 7 ta ekan, Ahmad aka, soni. 6 ta bo'g'oz so'lig'imiz, mana birinchisiga bo'g'oz, 2 tish, 4 tish. Mana shular hammasi baraka bo'ldi, akalar. Xo'sh, bularni 5 million 500 mingdan bir joyga berib berdilar. Yana so'raganlar, mana kattalaridan ham bor yana. Bo'y gavdalari kattalaridan. Gigantlardan 4 dona qoldi. Turg'uz, Shokir. Mana, akalar, ko'raveringlar. 4 dona gigantlardan. Akamiz shu 10 ta, 15 ta olib kelib sotarlar, shu xo'rada sotarlar. Telefon qilaverasizlar, nomerlarini qoldirib o'tamiz, akalar. Bular bo'ylari 85, 90. Ha, bular 80. Bular 5,5 dan baraka bo'ldi. Bularni 8 dan ozdan xayri bor ekan. To'rttasini, akalar, telefon qilaverasizlar. Hammasi bo'g'oz. Bularni yoshlari 2 tish, 4 tish bular ham. Yosh. Telefon qilaverasizlar. Bo'g'oz so'roqlar so'raganlarga, akalar. Bu yoqda, akalar, qo'chqorlarimiz ham bor. Mana zo'rlardan. Boqma, bularni 5 milliondan aznadan o'tadigan jayti bor. Soni 13 dona soni. O'tib aylantirib berchi. Telefon qilaverasizlar. Manzillarimiz Namangan viloyati, Namangan tumani, Tepaqo'rg'on qishlog'ida, shu o'ptomchilar qishlog'ida. Akalar, 5 milliondan o'tadigan jayti bor. 13 tasini bir joyga olganga chiroyli qilib yo'lda qilib beramiz. Доставка lari ichida bir hafta yeb ichishisiga, sinov olishisiga kafolatni beraveramiz, akalar. Telefon qilaverasizlar. Yana pul yengil deganlariga, yana mayda ham bor. Akalar, mana pul yana ham yengilroq deganlariga soni 10 dona. Mash qo'chqordan tashqarisi. Mana shu juni haligidan tashqari 10 dona bor, akalar, u sotilmaydi. Qolgani sotiladi. 4,5 million so'mdan beraveramiz, akalar. Agar 4,5 million so'mdan bir joyga olishsa, azna azimaz kelishadigan jayti bor, akalar. Telefon qilaverasizlar. Manzillarimizda aytib o'tdik. Ko'ramiz, yo'lni bo'yida joylashgan. Yana mana. Yo'l bo'yida mana biz buzovlarimiz ham bor, akalar, plakasimiz. Mana shu nomerlarga telefon qilaverasizlar. Buzovni ham olib o'tamiz, akalar. 63 60 o'zimiz nomerimiz. Mana buzovlarimizni ham hozir video обзор qilamiz, akalar. Serob, semental deysizmi, boshqa deysizmi? Xo'sh, 8 milliondan 11 milliongacha mollarimiz bor, akalar. Universal qo'ramiz. Qo'ramizda hammasidan bor. Ishlaring bitadi, akalar. Ko'ryapsizlar, chiroyli chiroylilardan bor. Akalar, telefon qilaverasizlar. Soni serob, mana u sementallari ham bor, ko'ryapsizlar, akalar, mana. Chiroyli chiroylilardan. Mana 10 tacha bor ekan, 10 tadan ham ko'pchilik. Akalar, 14 dona molimiz bor ekan. Chiroyli chiroyli mana, akalar. Ko'rib turibsizlar, telefon qilaverasizlar. Endi jayimiz torligi uchun sal orqalarini ko'rsatilmayapmiz barini. Kelsalaring tepasida kelishib lakasalar tashlab beraveramiz, akalar. Chiroyli qilib narxlar qilib beraveramiz. Betlari tiniq. Barini zo'r, akalar. Shvedlardan deganlarga shvedlardan. Telefon qilaverasizlar. Akalar, keyin mana bu yerda yonimiz to'la qo'ra, yo'lni bo'yida joylashganmiz hammamiz. Mana do'stimizni qo'rasi, Doniyorbekni qo'rasi. Qo'y serob. Bu yerda Xudoberdi ukamizni qo'rasi, Xudoberdi. O'ptimchi, bo'g'oz so'g'liqlar bilan shug'ullanadilar, qo'chqor ham kelib turadilar. Keyin Rahmatullo qora akamizni qo'ralari yonimizda, bir joyda hammamiz. Telefon qilaverasizlar, akalar. Mana yerda Shakirjon akamiz bor, o'ptimchi mana. Keyin do'stimiz bor mana. Qisqasi serob, akalar. Telefon qilaverasizlar, akalar, mana shu nomerlarga. E'tiborlaring uchun rahmat, akalar, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.